O'zbekiston va Qatar so'nggi yillarda o'zaro hamkorlikni mustahkamlashga intilmoqda. Buni oliy darajadagi muloqotlardan ham ko'rsa bo'ladi. Agar esingizda bo'lsa, shu yilning iyun oyida Qatar amiri mamlakatimizda tashrif bilan bo'lgandi. Bu Shavkat Mirziyoyevning Dohaga javob tashrifi hisoblanadi. Uning doirasidagi asosiy voqealar 2-oktyabr kuni Dohadagi bosh qarorgoh amiri devonda bo'lib o'tdi. Amir Devon qarorgohida O'zbekiston prezidentini rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Shavkat Mirziyoyevni Qatar amiri Shayx Tamim bin Hamad Al Soni samimiy qarshi oldi. Oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Harbiy orkestr ikki mamlakat madhiyalarini ijro qildi. Davlat rahbarlari faxriy qorovul safi oldidan o'tib, rasmiy delegatsiyalar a'zolarini qutlashdi. Marosimdan so'ng oliy darajadagi muzokaralar boshlandi. Uchrashuvda siyosiy muloqotni yanada mustahkamlash, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlikni kengaytirish va madaniy-gumanitar almashinuvni faollashtirish masalalari ko'rib chiqildi. Qatar amiri joriy yil iyun oyida Samarqandga amalga oshirgan tarixiy tashrifi mamlakatlarimiz munosabatlarida yangi bosqichni boshlagani ta'kidlandi. O'zbekiston bilan Qatar o'rtasidagi hamkorlikni yanada yuqori strategik sheriklik darajasiga olib chiqishga qat'iy intilish bildirildi. Turli darajalarda muloqotlar faollashgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Uchrashuvda aytilgandek, o'zaro savdo hajmi oshmoqda. Ikki mamlakat poytaxtlari o'rtasida aviaqatnovlar yo'lga qo'yildi. Qatarning yirik kompaniyalari bilan qo'shma loyihalar boshlandi. Tashrif doirasida Dohada O'zbekiston elchixonasi ochildi. Uning faoliyati samarali sheriklikni faol rivojlantirishga kuchli surat bag'ishlaydi. Tomonlar savdo ko'rsatkichlarini karasiga oshirish, an'anaviy va yashil energetika, neft-kimyo, metallarni chuqur qayta ishlash, qurilish, turizm, moliya va boshqa sohalarda qo'shma investitsiya loyihalarini amalga oshirishga tayyorligini bildirdi. Ishbilarmonlik aloqalarini faollashtirish uchun 2024 yil yanvar oyida Dohada qo'shma hukumatlararo komissiya, ishbilarmonlar kengashining birinchi yig'ilishlari va biznes forumini o'tkazish taklif qilindi. Madaniyat, ta'lim va turizm sohalarida almashinuvni kengaytirishga qaratilgan sa'y harakatlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash lozimligi qayd etildi. O'zbekiston Qatarning ilmiy va ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni chuqurlashtirish, biotexnologiyalar va sun'iy intellekt, yashil energetika borasida qo'shma tadqiqotlar o'tkazishda manfaatdor ekani ta'kidlandi. Dohada O'zbekiston madaniyati va turizm haftaligini o'tkazishga kelishib olindi. Uchrashuvda shuningdek global va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar ham muhokama qilindi. Trans-Afg'on temir yo'lini qurish loyihasini qo'llab-quvvatlash muhimligi qayd etildi. Tomonlar Afg'onistonda tinchlik va barqarorlikni ta'minlash uchun afg'on xalqiga gumanitar yordam ko'rsatishni davom ettirish muhimligi haqida yakdil fikr bildirishdi. Uchrashuv yakunida davlat rahbarlari bir qator qo'shma yo'l xaritalarini tayyorlash va erishilgan kelishuvlarni samarali ro'yobga chiqarish mexanizmlarini yaratish topshirig'ini berdilar.